bo'ston tumanidagi sayyora favorasi xususiy klasteri korxonasi 90 nafar yoshga eng unumdor 9 gektar yerni ajratib berdi tafsilotlar bilan muxbirimiz inson oilasining farovonligini ta'minlash uchun mehnat qilish kerak har bir kishi yoshmi ayolmi yoki keksa diliga mehnat qurolini tugib harakat qilsa eng avvalo kimlardandir najot kutib yashash fikridan yiroqlashadi klaster tomonidan yer ajratishdan ma'no ham aynan shu ya'ni yoshlar va kam ta'minlangan oila farzandlarini mehnatga o'rgatib ularning halol daromad topishini kafolatlashdir bu haqda sayyora favorasi klasteri rahbari bahodir qodirov yoshlar bilan uchrashuvda ham alohida ta'kidladi 90 nafar yoshning oilasiga daromad kirishi uchun klaster mana sizlarga yer xohlagan narsangizni ekishingiz mumkin deb bermadi balki uni ekin ekishga tayyor holga keltirib taqdim qildi yerga ega bo'lgan yoshlar bundan keyin ham o'z holiga tashlab qo'yilmaydi ularga agronomdan tortib suvchigacha dehqonchilik ilmini o'rgatadi qo'yingki erta bahordan to kech kuzgacha mutaxassislar yoshlarning yonidan bir qadam ham siljimaydi yuqori hosil olish uchun barcha birdek mehnat qiladi ko'rib turganinglardek har bir fuqaromizga yoshlarga o'n sotikdan yerni bo'lib mana har o'zini yerini boshiga manaqa o'zini familiya ismini sotigini yozib qo'ydik hisob kitob qildik o'n sotikka ikki yuz kilodan ikki yuz yigirma kilogacha urug' eksa bo'ladi va ikki yarim tonnagacha agar yaxshi agrotexnik tadbirlarni yaxshi o'z vaqtida o'tkazsak uch tonnagacha hosil olsa bo'lar ekan hozirgi kunda o'sha kartoshkani santa navi urug' navi bo'yicha yigirma tonna shartnoma qilganmiz yigirma tonnaga bugun mehnatsiz non tishlaydigan zamon emas ayniqsa butun dunyoni o'z iskanjasiga olayotgan pandemiya sharoiti oilaga daromad olib kirishning yangidan yangi yo'llarini izlashni taqozo etmoqda davlatimiz rahbari esa buning uchun yo'l xaritasini ham chizib berdi endi yoshlar ushbu yaratilgan imkoniyatdan samarali foydalansa bas 10 sotiq yer bilan ta'minlangan islombek sodiqovning maqsadi ham shu u oliy dargohda shartnoma asosida o'qiydi u o'ziga ajratilgan yerda mehnat qilib shartnoma pulini to'lashni niyat qilgan har yili biz e, yerni ma'lum bir pul evaziga sotib olardik bu yil mana yurtboshimiz shunday e, bizga imkoniyatni yaratib beryapti bizga yoshlarga shu yerdan foydalansin degan maqsadda biz bu yerga hozir e, santa nomli kartochka ekmoqchimiz qirg'izistonni urug'i ekan bir gektaridan e, o'ttiz tonnagacha hosil olish mumkin ekan bu yerlar ko'rib turibsiz juda mayin tuprog'i yaxshi agronomlar bu bir yerda yordam berar ekan suvchilar hammasiga mana shunday tayyor holatda bizga beryapti biz bu yerdan xudo xohlasa uch tonnagacha hosil olishni rejalashtirib turibmiz ona uchun eng katta baxt farzandining yonida bo'lishi muhiddin mo'dinov ham kollejni tamomlagandan keyin goh rossiya goh qozog'iston davlatida ishladi farzandining diydorini yilda bir marta ko'radigan onani esa sog'inch ezardi mana endi uning dilbandini xorijga ish izlab ketishiga hojat qolmadi men hozir juda xursand bo'lib ketyapman yerdan dehqonchilik qilsak oilamiz bilan mehnat qilsak yaxshi daromadlar olamiz oilani onani baxti oilada bolalarini yonida bo'ladi o'n sotixdan ko'zlangandanda yuqori hosil olib yerni chin ma'noda xazinaga aylantirganlarga sayyora favorasi klasteri tomonidan qator imkoniyatlar beriladi misol uchun o'n sotix o'rniga keyingi yilga yigirma sotix ajratiladi tashabbuskor mehnatdan o'zini olib qochmaydigan ishning ko'zini biladigan yoshlar sayyora favorasi klasteriga ishga taklif etilishi ham mumkin klaster rahbarining bu va'dasi yoshlarning shijoatiga g'ayrat qo'shgani aniq